Assalomu alaykum. Elektromobil olmoqchi lekin qo'rqadigan akalarimiz. Bugun video obzorimiz siz bilan Changan BMW elektromobili haqida bo'lib o'tadi. Bo'lmasa, mashinamiz oldi qismiga keladigan bo'lsak, mashinamiz oldi qismi ancha ixcham, ko'rinishi chiroyli. Oldi tomonda Changan BMW logotipi, buni ostida 7 kilovatli zaryadkasi mavjud. Uy sharoitida zaryadka qilinadi. Xo'p, mashinamizni oldi farasiga keladigan, oldi faralari ham ancha chiroyli ishlangan. Bular hammasi lupa linzali fara bo'ladi, led fara bilan jihozlangan. Hop. Yashil nima chizib palosalar bilan yurg'izilgan. Hop, mashina yon tomoniga keladi desak, mashinamiz balonlariga ko'zimiz tushadi. Mashinam balonlari R15 mexki balon sakadiska bilan bo'ladi. Mashinam balonni almashtirib o'tirmaysizlar, juda yumshoq balon bo'ladi. I alyuminiy sakadiska bo'ladi. Bu sakadiskamiz ham sinib ketmaydi. Tormozli sistemasi oldi orqa diskli tormozli sistema bilan jihozlangan bo'ladi. Hop. Mashinani hop, orqa tomoniga keladim desam, mashinani orqa tomonida 7 kilovatlik, 7 kilovatlik deyman, uzr. Ko'cha sharoitida zaryad qilinadigan joyi. Gdeta bu 30-40 minutda bemalol 100% qilib ko'chada zaryad qilib ketsangizlar bo'ladi. Mashinani orqa tomoniga keladigan bo'lsak, mashinani orqa tomonida faralari juda go'zal qilib ishlangan. Men bu narsani sizlar o'xshatishingiz mumkin qizil qo'ng'izga. Men lekin shu qizil qo'ng'izga o'xshatdim orqa faralarni. Orqa dizaynga ancha chiroyli. Xo'p, orqada Changan BMW logotipi, xitoycha yozuvlari va bagajiga. Bagajiga keladigan bo'lsak, o'zini gabaritimiga qaraganda ancha keng hisoblanadi. Xo'p, mashina orqasida uy sharoitida zaryadniklar qo'shib beriladi, zavodsko avariyni znaklari. Xo'p, mashina orqasida ikkita patronli jihozlangan, ikkita patronligi bor. Orqada to'siq bo'lsa, ogohlantiradi mashina. Endi mashinamizni qisqacha o't kuchlar parametrlar haqida gaplashamiz. Kapotni ochib olamiz. Bu mashinamiz 75 ta o't kuchidan iborat bo'ladi. 0 dan 100 gacha razgoni 11 sekund. Mashinani ishlarda ham ancha keng svobodni joy. Hop, ichki qismida antifresi, mashina akkumulyatori, ABS tormozli sistemasi, jitkislari bor, mana bu yerda ventilyatorlari, radiator qizib ketgandan keyin sovutadi. Hop, laboy suv solinadigan joylar, shampun suvlari. Bu mashinaning ichki qismi ancha sodda qilib ishlangan. Endi mashinamizning ichki interyeriga kiramiz. Mashinaga o'tirishdan oldin baribir ko'zimiz tarpetkaga tushadi. Mashinaning obshivkalari plastmasdan, qattiq plastmasdan ishlangan, chok sifat qilib ishlangan. Xuddi chok yugurtirilgandek. Hop. Mashinamizni o'tirib olamiz. Hop. Mashinamizda center zamok, elektronni oynalarni tushirib yopadigan bor. I ikkinchi bor, mashinaning rul qismiga ko'zimiz tushadi. Mashinaning ruli sportivniy rul hisoblanadi. Bu tomonda multimedia bor. Cruise kontroli ham mashinamiz, ha? Hop, Changan BMW logotipi, rulimizda airbag bor va signali. Signal qancha qitdi, kulgiliroq. Hop, mashinamizni yoqib ko'ramiz. Mashinaning zajiganiyasi bor. Mashinani birdan yoqib naqib bo'lmaydi. Bu kalit bilan bo'ladi. I o'zimiz ham mashinaga o'xshab zajiganiya qilasiz, ovoz chiqmaydi lekin. Mashinamiz tablosi, bu oddiy display bo'ladi. Bundan konditsioner mana boshqarib, radio qo'yib ketsangiz bo'ladi. Bundan hop, tablosi mashinaning balonlarini o'lchaydi. I bunda faqat mashinaning necha kilometr yurishini ko'rsatadi. Hop, mashinamizni klimat kontroliga keladigan bo'lsak, konditsioner ishlab ketdi. Mashinamizni klimat kontroli, hop, balapas, nimalarni, avarinka, konditsioner, pechka hammasi mana shu yerdan boshqariladi. Mashinamizda USB portlari va 7 kilovatlik zaryadnik portlari ham bor. Hop, bu yerda pastakanniklari. Pastakannik bor, oldinda sheriklar bilan bemalol vaqt ketsangiz bo'ladi. Hop, skorostimiz joystickli skorost hisoblanadi. Parking, air, neutralka, drive, sport. Bu parking ruchni. Endi mashinamizning o'ziga yarasha bar ham bor. O'ziga yarasha. Hop, bu yerda nimalari, barda cho'llari.
İyi moşanız abşifkası keladigan bo'lsak, moşlarning abşifkası qattiq plastmasadan ishlangan, quyoshda yurganda yaltirab ketmaydi. Hop, yana mana bu tomonlarni vaşi abşifkasi mana bu tomonni vaşi nima qilib qo'ygan? Aquaprint, aquaprintga o'xshatib qo'ygan. Hop, moşanız airbag ham bor. Airbag. İyi moşanız orqa qismiga o'tamiz. Moşan orqa qismi ancha keng, masalan, bu 1.70. Moşanda mesela sıkılıp ne yapıp koyduğum yok. Bir yana ötürüp gitmem. İkisi patgalovnikler var. Patgalovnik. Hop, abşika plasmas. Elektron oynanan çürüp yapadigen. Hop, moşanı kuflap koyuş. Kolonka. Ha, orkada yan pastakarnik numaları var. Pastakarnik cöyleri var bana. Orkada pastakarnikler yan bu. Bir yana ne yapıp gitseyse, faydalanıp gitseyse böyledi. Hop, orka kısmı şuna kadar. Hop qadrli kuzatuvchilar, agarda mashinamiz sizga qiziq bo'lgan bo'lsa, pastdagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Menejerlarimiz siz bilan batafsil ma'lumot berishadi. Tashkent Motors sifat qiymatdan ustun. Tashkent Motors sifat qiymatdan ustun.